Mani elim, illatim, oyginadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagidagidam odam xotirjam. O'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani elim, o'zbegim, millatim, mani g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomon to Samarqand, Buxoro to Xiva tomon. Bo'ldim gadoyimani, bo'ldim gadoyimani. Yana bu markazim dono dunyoning olamidaman ey. Olamidaman ey. Minnatdorman, shukur qilarim bor kechayu kunduz. Ota onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz. Nechun ular bunday mehribon? Borliklari bir ulug' inom. Farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom.